Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli hamkasblar. Mana bu chirinni tayyorlash haqida video blog olyapman. Bu ikkinchi videom. Bu qizilmiya ildizidan, ya'ni boyan tomordi ot qo'tidan tayyorlangan. Bilasizlar, hozir boyan tomordan bir giyoh ishlab chiqarib turibdi Xitoy firmasi, O'zbekiston bilan sammisti bo'lgan. Mana bunda tushirgan vaqtimiz. Endi hozir tayyor bo'lganini ko'rsatamiz. Marhamat. Yurtdoshlar, chirinimiz tayyor holatga keldi. Xudo xolasa hozir ko'rsatamiz. Bunda xaltalab qo'yamiz. 45-50 kilodan chiqadi. Bu namozni quritib, xudo xolasa ko'chatlar ishlatamiz buni. Ko'chat yetishtirish bo'yicha. Hozir ko'rsatamiz tayyor mahsulot. Chirigan vaqti bu yana. Doktorlarimiz oddiy shu boyan tomordan bo'lgan narsa bu. Üstüne su septim. Yaz vakti. Sentyabrda 9-10'da olib keldik. Yine bir hozir Mart'ta 15'i, bu fevralda 15 vaqtdan chirib tayyor bo'lgan edi. Hozir endi vaqt topib olibmiz, xaltalab. Endi ekamiz nasibasiga. Xaltani açmayın. Xaltamız. Yine xaltamız. Sərindimiz. 45-35 kilodan saltırmız. Saslagan malzemenin narxı bozorda 1000 ham sotib turibdilar mana. O'sha unday qimmat tushunmadim men. Biz 1000dan 800dan ham sotib turibmiz. Oddiy buyog'imiz va chirindilekim. Olsunuz'a qarab sotilaveradi bahas. Dehqonlarimiz kinaman holda shu xalqimizdan arzon yetkazib beramiz. Ama hech qanday bir nash etmaydi, sarmoya ketmaydi. Faqat suv sapasilar kelib tayyor bo'ladi. Uydan bir mashin bor. Uydan biladi ellar ekan bir mashin olaman deb turibdi. Xudo xolasa ona uyina bir mashin olib borib tashlaymiz. Bu Xorazm viloyati Qo'shchipir tumani Xitoy firmasini sammisti ishlatib turib O'zbekiston bilan qizilmiya ildizini, ya'ni boyan tomor shundan bir ammiak kislotada yog'iladi ekan. Qizilmiya siroban bor, kekanamiz sirobanlab. Şundan kalan aqt qotlanib biz olib kelamiz. İşlatib, chirinni holatini olib keldik. Yine ahvoli. Yine üstü. Bunda chirigan ahvoli. Bu üstü chirilmagan holi, bunda chirigan holi yana. 20 sant, 25 sant ko'rsangizlar. Yine iki maşinada bir maşin bo'lib qoldi bu chirib. Evet, ko'rsatsam? Yo'q, bu toprak aralashtiramiz, shundan bo'ldi. Yine chirigan ahvol. Yine chirigan bilan chirmagan ahvolini ko'rtasizlar. Chirmagan holi. Üstüne atacağım sana, şu üstüne atacak göstereyim. Çirmegen. Yok. Çirmegenini oradan üstüne atacağım. Tushunasizmi? Ha. Yine. Çörtü sıra. Qop-qora. Bir yıl durgan evet. Bir yil havo. Bir yil emas. Sentyabrda olib kelingan. Sentyabr. Oynatdi. 6 ay. 6 ay oldu. 6 ayda yetişti bu. Siz mahramat edildi, yetiştiremez deseniz 4 aydan bo'laveradi. Öz işçisi özünde. Rahmat, yaxshi sog' bo'lasiz. Yine xaltalar turibmiz ular. Möcedden ey. Yaxshi. Shu iki. Birinci ara verdik ben. Ketdi kelsa. Chirinimdan sotdik xudo xolasa. Chirinnidan sotdilar yana arvasi bilan birga. O'rta narxlarda ketdi, xudo xolasa. Ketli. Xudo xolasa shu chirinni biznesini boshlasangiz bo'ladi do'stlar.
bahar oyida misol uchun ishlaringiz pulda bo'lib yuradi. Bu saptiq ham shu sentyabrda olib kelingan narsa mart oyida sotilmaydi. Xaltalar bilan birga o'tgan xaltalari navr. Priz o'rnida yetdi. Podarkasi. Podarka. Elarbek ukamiz yordam berdi, otishib berdik klientga. Yaxshi zo'r. Sizlarga tavsiya qilaman. Shu oddiy bir hali bizning xalqimiz tushunmaydi bu narsa. Biznesni. Chirindi bir biznesini. Sizlarga tavsiya qilaman. Buni biz Toshkent shahriga ham buni misol uchun Toshkent shahriga ham olib boramiz. Lekin Qishloqlarga. Toshkent shahriga ham Gurzoy proyekt qilamiz. Xorazm viloyatini istalgan Hududi. tumanidan topsangiz bo'ladi bu Otxotda. Biz buni tayyor xomashiyasini Toshkent, Sirdaryo taraflarga yuk olib borib beramiz klientlarimizga. Taşalım mı? Agar molni go'ngidan chirinni qilaman desangizlar, yama qazib, biz Xorazm sharoitida mana shunday yama qazib, ichiga mol go'ngini tashab, 1-2 yil qo'yib chirinni holatiga olib kelamiz. Bunda vaqtni yutkazamiz, keyin bunda opasning tarafi chirinni yaxshi chirimasligi va ko'chatlarimizni ekatan bo'lsak, kuydirish holatlari kuzatiladi. Bunda vaqtimiz ko'p ketadi, bilsangizlar, dehqonlar shoshilinch tayyor turishcha hamma narsa chirinni tayyor qilib qo'ysangizlar, bemalol ishlaringizni boshlab yuborasizlar. Mana bu otib qo'yibmiz ustini. Mana bunda usti chirigan, tagi uncha chirmagan. Ustini otib qo'yibmiz, addini elab yana ishlasak bo'ladi. Demak, bu qilishda vaqtimiz ko'p ketadi. Men aytgan usulda tez tayyor bo'ladi. Buni natijasi bilan sizlarga havola qildim. Xulosa o'zingizdan sizlarga topishga yordam beraman shu hamma ashyoni.